janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshchiliklarida islom lashkarining badrda qozongan g'alabasi madinani ostin ustun qilib yubordi endi o'rtada lof emas balki haqiqiy bir kuch bor edi hijoz o'lkalarida buyuk bir nom sohibi bo'lgan butun qabilalardan ustun bir qadrga ega qurayshdek qabilani tor mor etish hazilakam gapmi bu zafar bir kun kelib madinada rais bo'lish haqqi to'lasicha qo'lga o'tishidan umid qilib yurgan abdulloh ibn ubay kabi shaxslarni shoshirib qo'ydi kundan kunga zaiflashib borayotgan obro' e'tibor endi tamoman qo'ldan chiqajagidan dalolat edi bu zafar atrofida so'zini tinglaydigan uni katta sanaydigan bir guruh bor edi ammo uning soni madina xalqiga nisbatan olganda barmoq bilan sanarli darajada oz ular hali ham butga topinishar hali ham eski dinlariga amal qilishardi lekin bu bir hovuch kishilar bilan o'rtaga otilib mo'minlarni maydondan siqib chiqarishning iloji yo'q ikkinchi tomondan ilgaridan nizolashib yurishgani yahudiylar oldiga borib endi biz ham sizlardanmiz deya olishmaydi eng yaxshi chora ko'ngillariga o'tirinqiramagan islom dinini qabul etgan kabi ko'rinib o'zlariga kafolat olish bo'lib qoldi aks holda ishlar chappa ketishi balki u ona yurtida yashay olmay qolishga ham tayin holbuki musulmon bo'lganini ochiqchasiga aytsa uncha muncha e'tibor topishi hayotini izga tushirib olishi mumkin bu orada payg'ambar deyishgan odamni biror nayrang ishlatib adabini berib qo'yish imkoni ham topilib qolarmidi abdulloh ibn ubay bu kabi o'y hayollar og'ushida xalqning ko'zi oldida musulmon bo'lganini e'lon etdi shahodat kalimalarini so'yladi uning islomni qabul qilishi avvallari unga e'tibor ko'rsatib kelganlarni sevintirdi kechagi kunga qadar ichi kin va nafratga g'azabga to'la odam qanday qilib musulmon bo'larkan o'zi kabi hanuz asoratda yurgan odamlar uning uyiga kelib ziyorat etishdi işte. va bir gap eshitdik shu to'g'rimi ey ibn salul deb so'roqlashdi nimani eshitdinglar biron ajablanarli ish bo'pdimi ha shunisi ortiqcha ey ibn salul buni hech bo'lmasa bizga aytma kechaga qadar ham muhammadga va odamlariga otash purkab kelgan sen emasmiding men edim endichi endi, endi yanayam otash purkayman kelganlar battar hayron bo'lishdi hech narsa anglamadik dedi biri mendan bundan ortiq so'z ololmaysan ham abdulloh ibn ubay ibn salul ularga shunday bir nigoh tashladiki go'yo bu bilan anglaydigan saviyada emassizlar demoqchi bo'ldi keyin shu o'yini so'zlari bilan davom ettirdi anglashilmaydigan bir narsa yo'q sizlar ibn salul ham o'sha ahmoqlar yo'lidan borib muhammadga ke iymon keltirajagiga darrov ishonib qo'ya qoldingiz holbuki bu ishim ularga qarshi bir hiyladir bir o'yindir yanayam ochiqroq aytsam aldovdir ammo buning uchun sabrli bo'lish lozimligiga sizlar ham iqrorsizlar albatta masala oydinlashdi ibn salul qal'ani ichidan yemirish yo'lini tanlagani ma'lum bo'ldi ayrim shartlar asosida bundan aqlli bir yo'l tutib bo'lmasdi ham ibn salul haqiqatdan uzoqni ko'radigan odam ekanini ularning nazarda isbot etgan edi bittadan ikkitadan bo'lib borib shahodat kalimalarini aytishga ularning yonida ulardek bo'lib ko'rinib yurishga qaror berildi shu kundan boshlab ibn salul bilan uning do'stlari ham masjiddan joy olishdi musulmonlar oliy devonda turib robbil olamin huzurida sajdaga bosh qo'yganlarida ular ham yotib turdilar ko'zga tashlanishga harakat qilishar o'zlarini yaxshi musulmon bo'lgan kabi ko'rsatishga zo'r berishar edi ammo bir imkon tug'ildi deguncha mo'minlarga rasululloh sollalohu alayhi vasallamni qusurlik ko'rsatib ularni sovutishdan va madinada yana eski hayotni jonlantirishdan boshqa maqsad va g'oyalari yo'q edi ona tarafidan yahudiy bo'lgan mashhur shoir kab ibn ashraf badrda mushriklar yo'liqqan mag'lubiyat alamini jon can jonidan tuyganlardan edi o'zi tanigan ko'p insonlarning o'ldirilishi uni shunday g'amga botirgan ediki nari berisi yo'q kim biladi makkaliklarning qayg'usi qay daraja bo'lsa borib ularni ko'rmaguncha ko'ngil hol so'ramaguncha ular bilan birga ayni dardni totmaguncha ichi chiqmasligini angladi tonglardan birida tuyasiga minib madinani tark etdi badr tuproqlariga yetganida yuragining eng teran joylaridan chiqqan la'natlarni yog'dirdi hali qonlari ham qotib ulgurmagan do'stlarini ko'z yoshlar bilan yodga oldi nihoyat kunlab yura yura bir oqshom makka ko'chalariga kirdi kab makkada musofir hisoblanmasdi uni mamnuniyatla uyida mehmon qilishga tayyor ko'plab oilalar bor edi allohning rasulini qabul etmagan va u zotni hijratga majbur qilganlarning ko'ngli kab singari kimsalar bilan huzur topardi albatta darhaqiqat u qora kunda hamdard bir do'st sifatida kutib olindi makka majlislarining to'ri unga berildi abulos makkaga kelgach xotini zaynabga vaziyatni tushuntirdi seni jo'nataman deb otangga so'z berdim hozirligingni berishing mumkin dedi zaynabning abul osdan shikoyati yo'q edi yoqimtoy aqlli xushli havas qilsa arzigulik axloqli bir odam ayni choqda qalbi iymon nuriga yopiqligicha qoldi ota bobosidan o'tib kelgan dinini tark etmadi bu vaziyatda biri musulmon boshqasi mushrik bo'lgan er xotin qanday birga yashay oladi qolaversa ko'pdan beri hech huzur topmagani makka shahri ayniqsa badr muhorabasidan keyin odamni bo'g'adigan nafas olib bo'lmaydigan holga kelgan edi otasining yashash haqqini tan olmagan bu shahar zaynabga tamomila bir zindonga aylandi endi bu yerda unga kulib qaraydigan bir chehra axtarish samimiy bir do'st topish xayoliga ham kelmaydigan bir ish edi shu sababdan erining gapini xushxabar o'laroq qabul etdi zudlik bilan hozirlik ko'ra boshladi abu sufyonning xotini hind keldi otangning yoniga ketayotgan emishsan dedi eshikka suyangan ko'yi bekor gap deb javob qildi Zainab bir shumlikni sezib mendan yashirishingning hojati yo'q qizim yo'lda biror zarurating chiqib qolsa tez tamin qila olaman erkaklarga hech lozim bo'lmagan ba'zi narsalarga xotin kishi ehtiyoj tuyishi mumkin bu masalada mendan uyalib o'tirma tashakkur zarur bo'lsa aytarman dedi zaynab hindning ovozida samimiyat manaman deb turardi har holda zaynabda shunday qanoat hosil bo'ldi lekin baribir unga ha ketaman deb ochiqcha ayta olmadi nihoyat bir kuni abul osning ukasi kinoni uni tuyaga o'rnatilgan bir mahvaga mindirib yo'lga chiqardi zaynab o'sha paytda homilali edi janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning qizlari madinaga otlanganini eshitgan asvatning o'g'li habbor yoniga bitta o'g'ri bezorini olib uning orqasidan yetib keldi kinona nima qilyapsan deyishga ham ulgurmay nayzasini mahvaga sanchdi mahva qattiq silkinib ketdi va hazrati zaynab yerga dumalab tushdi tusharkan kattagina bir toshga borib urildi Xabbor ikkinchi dafa tashlandi ammo endi kinoni o'zini o'nglab olgan edi uning oldini to'sib chiqdi olchoq harif xotin kishiga qo'l ko'targani uyalmaysanmi dedi Xabbor ham bo'sh kelmadi uni bu yerdan sog chiqarishimizni umid qilyapsanmi sen dedi popsa qilib sochidan bir tuki to'kilishiga ham yo'l qo'ymayman otasi badrda nima ishlar qilganini bilmaysanmi ey kinon sizlar ham borib o'sha otasidan olinglar intiqomingizni olajagimiz intiqomning ilk qadami buni o'ldirish bo'ladi shunday deya habbor takror hujum qildi lekin bu gal kinoni ko'ksini qalqon qilib to'xtatib qoldi endi ikkalasi olishib ketishdi habborning orqasidan kelganlar ham bor edi ular ortdan tahdid sola boshlashdi kinona qarasa ish chappasiga ketayotibdi bu ishni o'lgunimcha oxiriga olib boraman toki tirik ekanman unga biror zarar yetkazmaysizlar deya hayqirdi tahdid jiddiy edi kinonaning boqishlari habborni hushyor torttirdi shunisi ham yetar deya orqasiga qaytib ketishga majbur bo'ldi orqadan kelganlarning ichida abu sufyon ham bor edi u nimaga buncha johillik qilyapsan kinona ku'ppi kunduzi bu xotin yo'lga chiqariladimi axir muhammad bilan oramizda o'tgan gap so'zlarni bilmaysanmi xo'p <hob>, nima qilayin hozir makkaga qayt oradan bir necha kun o'tsin keyinroq qorong'ida odamlarga sezdirmasdan olib chiqib ket dedi abu sufyon kinonaga bu taklif ma'qul keldi qo'rquvdan titrab o'tirgan zaynab naridan beri tuzatilgan mahfaga qaytadan mindi makkaga qarab yo'l olishdi buyuk bir quvonch bilan yo'lga chiqqan edi endi qarangki hayajon va qayg'u ichida qaytib boryapti yolg'iz o'zim ketaveraman deya olmasdi sultonu anbiyoning qizlari deb kim ham uni boshiga ko'tarardi haqiqatdan unday qilishmadi aksincha o'ldirmoqchi bo'lishdi bir necha soat oldin endi hech qachon qaytmaslik niyatida tashlab chiqib ketgan uyiga qayg'u va g'amga botib qaytib kirib keldi ustiga ustak boyagi hujum natijasida qornidagi bolasi ham tushib qolgan hozir yotsayu tin olsa boshqa hech bir narsani o'ylaydigan holda emas edi bu orada faxri koinot janobimizdan yo'l yo'riq olgan ikki kishi madinadan makkaga qarab yo'lga chiqdi ulardan biri janobi payg'ambarning tutingan farzandlari zayd ikkinchisi esa ansorlardan bir zot edi ta'limot shu ediki makka yaqinida yaajaj vodiyiga borishadi u yerda hazrati zaynabni kutishadi so'ng olib qaytishadi oradan bir necha kun o'tdi Zainab ozmi ko'pmi hordig'ini chiqardi o'zini takror yo'lga chiqishga tayyor his qildi kechalardan birida ko'chalarda elning oyog'i uzilgan pallada abul osning eshigi yana ochildi avval bir odamning sassiz sharpasi ketidan tuya chiqdi ustadagi mahfada sarvari olam sallallohu alayhi vasallamning sevikli qizlari zaynab o'tirardi kimsasiz ko'chalarda ovoz chiqarmaslikka harakat qilib borilardi nihoyat makka uylari orqada qoldi endi itlarning onda sonda ulishidan boshqa ovoz eshitilmasdi kufrning va shirkning tuban qorong'uligida g'aflat uyqusiga tolganlar bu daf'a makka injusining shahardan chiqib ketayotganini bilmay qolaverishdi biror balo qazo yetmay yajaj vodiyiga kelishdi kichkinaligidan beri bir uyda birga ulg'aygan bir dasturxondan taom yeb bir quduqdan suv ichgan zayd yana bir sherigi bilan ularni kutib turgan ekan topishdi işte. zaynabni allohning va rasulining omonati o'laroq qabul qilib olishdi da madina sari yo'lga ravona bo'lishdi makkaliklar uchun zaynab bir dushmanning qizi edi binobaran mushriklar uning joniga suiqasd qilib qasos olishlari mumkin mana shunday holda makkani tark etgan zaynab endi turli izzat ikromga va hurmatga loyiq bir inson sifatida yo'lini davom ettirdi uzoqdan madina tog'lari ko'zga tashlandi bu narsa sultonu anbiyo hazratlariga yaqinlashganlarning mujdasi edi zaynab qushday yengil bo'lib qolganini his etdi alhamdulillohki ikki yildan beri ko'rmagan otasiga endi yetajak chekkan butun jabru jafolarni ota bag'riga bosh qo'yish ila unutajak qani endi tuya yanada tezroq yanada ildamroq yursa hali ko'rmay turib sevib qolgan bu shaharga bir on bo'lsada ilgariroq kirib borsa mana yo'l ham oxirladi bani najjor mahallasida otasi ilk daf'a qo'ngan ko'chalarda zaynab ham tuyasidan tushdi va o'sha atrofga qurilgan hujrai saodatga shoshildi ko'z yoshlar hasrat va sevgi tuyg'ulari to'lib toshgan bir qalb ila sultonu anbiyoga otildi lablari faqat otajonim mehribonim sizni shunchalar sog'indimki deya shivirlar edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uzoq vaqt ayriliqda qolgan farzandlarini bag'rlariga bosdilar ta'rif etilmas bir hayajon ila xush kelding qizim dedilar يا رسول المحبة يا رسول السلام يا حبيبي